Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, men Xavsov kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda Yakkasaroy tumanida joylashgan ikki xonali kvartirani video obzorini qilib beramiz. Kvartirani umumiy kvadraturasi 53 kvadrat metr maydonda o'z ichiga oladi. Xonalarni soni 2 ta. Demak, prixojka, podyezddan kirib kelish, chap tarafimizda yotoqxona joylashgan, oldida kichikroq zal va o'ng tarafda oshxona. To'g'rida sanuzel. Koridor bo'ylab o'tganimizda o'ng tarafda oshxona, oshxonaning ko'rinishi. Bu kvartirada alohida o'zini do'kon turni kotli bor, atapetilni sistemasi alohida qilingan, oshxonaning ko'rinishi mebel va texnikalar bilan jihozlangan, yaxshi remont qilingan kvartira. Italyanskiy do'kon turni kotli o'rnatilgan. Bu joyda Hofmann firmasiga tegishli bo'lgan duxovka bilan gazli plita. Samsung firmasiga tegishli bo'lgan xolodilnik. Har birta bitovay texnikalarni firmasiga alohida to'xtalib o'tamiz, sababi mebel va texnikalar bilan jihozlangan kvartira. Demak, bu joyda sanuzel joylashgan. Sanuzel ko'rinishi. Kvartirada balkoni bor. Kichikroq zaldan chiqsa bo'ladigan joyi bor. Bu xonaning razmeri 4x4. Eniga va uzunligiga 4 metrlar. Balkonga chiqish 8 qavatli novostroyka domni 5-chi qavatida joylashgan 2 xonali kvartira. Demak, prixojkadan kirganimizda chap tarafda yotoqxona joylashgan. Yotoqxonaning ko'rinishi, bu xonaning razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 3 metrni tashkil qiladi. Demak, ko'rsatgan kvartiramiz Yakkasaroy tumanida joylashgan, JK Parijen 8 qavatli novostroyka domni 5-chi qavatida joylashgan 2 xonali kvartira. Mebel va texnikalari bilan jihozlangan, shu holatda sotiladi va narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz. Bu kvartiraga qiziqganlar 99 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin.